Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Limon Plus kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan va videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan kuzatib borayotganingizdan bog'oyatda xursandmiz. Agar kanalimizga birinchi bora kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Sababi yangi qo'yib borayotgan yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni kuzatib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga mavsumga mos bo'lgan chiroyli yangi fasondagi liboslarni taqdim etyapmiz. Ushbu taqdim etilayotgan liboslar sotuvda bor. Bularning narxi va razmerlari bilan tanishish uchun opisaniyada Telegram silkamni qoldirganman. Ushbu silka orqali kirib, liboslarning razmerlari va narxlari bilan tanishishingiz va o'zingizga yoqqan tanlagan libosingizga buyurtma berishingiz mumkin. Ekranda Instagram sahifamni ham nomini yozib qoldirganman. Ushbu sahifamizga ham obuna bo'lib qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik. Sababi yangi liboslarni nafaqat Telegram kanalimizga, YouTube kanalimizga, balki Instagram kanalimizga ham joylab boramiz. Bemalol Instagram orqali ham kuzatib borishingiz, buyurtma berishingiz mumkin. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.